One, two, three, go. जन्म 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 साथ चलना वही कसम तुम्हें कसम आके मिलना यही एक जा है भले दो बदन हो जुदा तेरे होके हमेशा ही रहना कभी ना कहना अलविदा मेरी सुबह हो तुम्हें Hey Shahnoz Shahnoz, buncha bo'lmasang tannoz, erkalab Shahnoz desam, o'zing chaqilmagin noz. Eh Shahnoza Shahnoza, shohlar nozinga oshiq, yuzing misli lagandek, qomating misli. Qaysi tilda? Original tipi. Tertsas. Qanaqa aytdim? A? Qanaqa aytdim? Zo'r aytdimmi? To'g'risini ayt. Ey, menga qara. Qani pulim? Qani gonorarim? Olib turibdi-ku. Aka qani gonorarim? Tez $500. Tez. Qancha ovozim ketdi? Qancha nolalarim ketdi bu yerga? Hey. Sal ochibroq etga yaxshilab. Va men zapisdaman. Nimaga ochmadingiz akani? Nimaga? Nimaga? Alixon, sen eshitdingmi men turganimni? Alixon. Assalomu alaykum. Bolalarni olib kelmadim. Qara shuni, hali ham qarab turibdi shunga. Qani opa? Kiryapmi deng? Qilay. Qilay. Ajonim mani shakarim. Seni nimani? Robish. Va alaykum assalom. Qalaysan? Tuzimsan jonim? Nima yuvasan? Qo'yibsiz. Yuring qoch. O'y yarashibdi iPhone'lar. Ha, etgancha. Manga, qani? Sizga sovg'am bor. Au. Ta ta ta. Da. Sanga. Yaxshi kunlaringda tutgin, asalim, jonim mani, aqlli singlim, jonim mani. Xudo buyurgan singlim o'zim. Jannatim sen. Jannatim sen. Buyursin. Yur. Hali nima qilasizlar? Nimani boshladinglar? Kostyum boshladinglar? Molodets. Sevinch qizimizni zo'r tikyapti. Bu yerda hozir men topaman. Nafosatmi? Ay, to'xta, to'xta. Hozir aytaman. Nima edi? Dilsoramidi? Ey. Nuq. Nima edi, Dildor? Nafisa. Nafisa. Nuqul Aziz do'sti, mash qiz ismingizni ochib qoladi. Bo'lmasa 5 oydan beri oldimda. Alixon hayron. Nafisa, uzr lekin. Kechir. Meni to'g'ri tushun. Shunchasini men bittaman. Bismillah, eslab qolish qiyin men uchun. Nafisa. Nafisa. Etchi Nafisa dechi? Hay jonim. Jonim mana. Hello. Hello. Bula ingilizcha gapiradi. Hi. Hi. Bye bye. Bye. Very good. Qarayla. This. Three. This. Good job. This. Two. Very good. Uy, jonim. Polni inglizcha harflarni oxirigacha biladi. Sanashlarni ham biladi. Yozsanglar shunda javob beradi. Faqat mana nolni bilmaydilar aka. This. Oh, my zero. Молодец. Қарсайла. Чапиш. Оу, дейлі. Рахмат.
Ayla hazı harflerini yazama. Ali hayi tadı. Çap kol yazama. Köpür müsle. Hunu basa. A. B. Endi başkasın. A. C. O. D. C. D. Biladi. Salashlarni ham biladi. Yozsanglar shunday javob beradi. A! Wow! Yana nomini yozing-chi. A! I! Wow! Yozdim mana. Indi. A! Yes. This. Four. This. Eight. This. Akıllı gömme.